O'rtoq, qara, oradan qancha vaqt o'tibdi. Ulg'ayamiz-e. Esingdami? Oldin beg'ubor bolalardek osmonga termulguncha orzu qilardik. Go'yo hayotimiz ham shu osmondek musaffo bo'ladigandek. Rejalarimizchi faqat katta bo'lishi o'ylardik. Mana biz o'ylagan niyatlarimiz ham amalga oshdi. Lekin oradan shuncha yillar o'tibdi. Shu vaqt davomida hayotimizga kimlar kelmadi, kimlar ketmadi. Faqat sen men bilan qolding. Yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham men bilan birga bo'lding. To'g'ri, ba'zan oramizda kichik xafagarchiliklar ham o'tdi. Lekin sen menga qo'l siltab ketmading. Shunchaki mani fe'l-atvorimni bilganing uchun ham ko'nglingga yaqin olmading. Sabr qilding.